Sizni ham ta'sirlantirmasdan qo'ymaydi. Mana shu videoni bitta ko'ring. Tog' o'rtasidamiz. Amirsoyga o'tamiz. Moshinani antifriz oqib ketgan. Mana bu anaqa shlangisi chiqib ketgan. Antifriz shlangisi chiqib yotibdi. Suv olib kelib qo'yganmiz. Instrumentimiz yo'q lekin. Instrument yo'q, turib mana qara. Mana qaranglar. Bu videodan shu xulosaga keldimki, muammolarimizni ham, rizqimizni ham kutilmagan joydan yetkazib qo'yishga qodir. Faqat bizdan talab qilinadigan narsa o'zidangina chiroyli so'ray bila olishimiz kerak.